Assalomu alaykum. Yuzida faizdan xoli, nurdan nori bor mehmon muxlislarimiz. Yangilanish, yosharish ayyomi bilan. Boychechakning bo'yini, tushmomaning chehrasini ko'rdingizmi? Muborak bo'lsin. Qish bo'yi ayvoningizda huvillab turgan qaldirg'och inining qulfi olindimi? Oila a'zolaringizdan biriga aylangan jonajon qaldirg'ochingiz qaytib keldimi? Qutlug' bo'lsin. O'zidan ko'paysin. Bahor chog'ida, ko'klam quchog'ida jamiki armonlaringiz, afsuslaringiz ketsin bedarak. Momajonlarim, qarilikka qiyo boqmang. Bobojonlarim, siz ham yelkangizdagi keksalik kamzulini oling-da, yelib, yugurib uchiring varrak. Ishoning, yangilanish faslida yashagan sari yosharasiz. Faqat yoshlarda qolib, osh bo'lsinning totli oshlardan yeb-yeb olsangiz bo'ldi. Qaytguncha bahor quyoshidan ham qochmang. Oftobning qimmati quvvat degani. Yurmang, pana panada. Biz ham ko'klam bilan ko'rishganimizga sevinib, suyunib, bahorning totli taomi sumalakni qozonga soldik. Bugun uchun tanlagan taomlarimiz oladi tabiblarning olqishini. Hisobga ham olganmiz xo'randalarning xohishini. Ko'klam kunlarida hamma birdek holsizlikdan xoli bo'lishni xohlaydi. Biz tavsiya etayotgan oshxonalar ishonchingizni oqlaydi. Oshpaz opamizni tanib oling. Ham chehrasi gul, ham qo'li gul, ham tili shirin, ham qo'li shirin Mavludaxon opa. Birinchi bo'lib baqlajonni katta-katta bo'laklab boshladilar. Ko'klam salatiga harakat. Faqat sari sabzavotlarni, har xil ko'katlarni jamlab qilibdilar xarajat. Mavluda opa to'g'rab tugatgan iceberg karamning shu kunlarda sabzi-piyozlik bozori chaqqonlashgan. Qayerdan bildingiz deysizmi? Qachon qaramang ko'rinyapti-da tarozi taxtida. Bodringning esa rangi yashilligi baxtida. Rost pomidordek bo'lganda qizg'ish rangi misoli anor deyilmasdi. Barchiga birdek dori bor. Chunki lolarang nozu ne'matlarni tabi xushlamaydiganlar, ya'ni qizg'ish rangni ko'rsa aksa uradiganlar, terisini toshma bezab turadiganlar, xullas allergiyadan aziyat chekadiganlar pomidorni emas, bodringni qadrlashadi. Pishar vaqti bodringni suv sog'inchi qiynasa bormi? Ichi quruq bo'lib, po'sti qalinlashadi. Birin-ketin salat uchun saralangan sabzavotlar to'g'raladi, turfa shaklda. Kuch birlikda deya hamisha bulg'orlar inoq axilda. Rediskadagi malham moddalar haqida yozish mumkin. Uzundan-uzun hikoya. Rediska ekkanlar, ko'chat arig'iga suv qatorida peshona terini ham to'kkanlar. Quvoning, hech ham mehnatingiz ketmaydi zoya. Tumov yaqin tanishingiz bo'lib qoldimi? Ha, deganda istimaga imlab, burningizni chimchilab, tobingizni qochiryaptimi? Rediska yeng, rediskani shifo deng. Ko'z charchog'i tinchingizni buzyaptimi? Eng birinchi tabiblarning bir tavsiyasini aytib olamiz. Ko'zingiz og'risa qo'lingizni, tishingiz og'risa tilingizni deying. Ko'z charchog'ini yozish uchun esa rediskani parraklab bosing ko'z ustiga. Hech ham g'ashingiz kelmasin rediskaning postiga. Hamma darmon postida. Salat masalliqlaridan faqat baqlajonni ko'rasiz yog' ustida. Ya'ni yog'ga haddan ortiq bo'kmay, bosh oyoq moyga cho'kmay, nomiga jazolanadi. Tovaga tushishidan oldin esa baqlajon oz-moz tuzlanadi. Baqlajon suzib chiqdi yog' soyida. Keyin bo'laklangan masalliqlar navbatma-navbat taxlanadi. Baqlajon esa qoladi sabzavotlarning eng poyida. Quyosh nuriga baraka kirgan kunlarda mayonezli salatlarni ko'ngil qismaydi. Mavluda opa hozirlayotgan salat kabi yengil yeguliklar bo'lsa, jon deydi ishtaha. Bo'lmaydi injiq. Salat masalliqlari faqat ozgina zaytun yog'iga, 4-5 tomchigina limon suviga qoriladi. Bu ikkov moy sharbat bo'lib ketmasin. Liq-liq, jiq-jiq.
bu salatni tayyorlagan kuningizning o'zida yeb tugatsangiz yaxshidir. Ertasi kunga qolsa bilingki, bu sabzavotlarning qarishidir. Ya'ni bodring bulg'ori burishadi. Rediska iceberg solib, pomidor ezilib, xullas mayus bo'lib turishadi. Bu mayuslikning ma'nosi tarkibimizdagi malhamlarimiz kamaydi. Vaqt hech kimni va hech nimani ayamaydi. Oling, bu oddiy salat emas, likopdagi san'at asari. Husni guldagi ko'zi tushsa qo'nib olardi, gul deb o'ylab asalari. O'zbegim to'yning shinavandasi. Karnay surnay nog'ora sadosining chin muxlisi. Duosida, o'yida, yuragida, tilagida ham to'y bo'lsin, qo'y bo'lsin, palo bo'lsin deydi. Chunki xursandchilik, kulgu, tabassum immun tizimini mustahkamlaydi. Quvvatli qaltirg'ini emas, qimmatlisini, baquvvatini, tan va jonga mahkamlaydi. Kulgudan keyin mehnatdir, tanning tabibi. Ko'klam bilan ko'rishgan kuningizdan boshlab belkurak teshagi ta'tiling tugadi deya ikkovini sudrang tomorqa tarafga. Xaskashni ham qo'shib oling ularning yoniga safga. Boshimizni silayotgan peshonamizda parvona bo'layotgan bahor quyoshdan zavqlansak, ko'klam maysalarning isiga. Bay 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 mast bo'lsak, tuproqda yaproq undirish uchun jon kiydirsak. Tan tetik, ruh tetik, jon tetik. Bugun oshpazlarimiz ko'klam pallasida bilagingizdagi kutchumchuqdek bo'lsa, uni burgut qilishga quvvati yetadigan, kuchi yetadigan osh-ovqatlarni pishiryaptilar. Shu on yana shu ishda davom etadilar. Galdagi taomimizning nomi ismaloqli sho'rvadir. Ismaloqni maqtab, alqab, uni ekkanlarga chalamiz chapak, qarsak. Ovqat nomi ismaloqli suyuq osh bo'lsa ham boshlanishiga ismaloq oshpaz opa qo'lida ko'rinmaydi. Qarasak, avvaliga archilgan butun piyoz, sabzi, kartoshka qaynab turgan suvga tushadi. Ularga pomidor va sarimsoq piyoz ham ergashadi. Sarimsoq piyozni sevib yegandan keyin, shifo bo'lsin degandan keyin hidini xushlamaydi hech dimoq. Sarimsoqdan so'ng olma, salat bargi, yalpiz yeb yuborsangiz, noxush hiddan tozalanadi. Og'iz lunch, milk tomoq. Ismaloq davo bo'lmagan dardning o'zi yo'q. Ismaloqning hamma xastaliklarni ko'rishga ko'zi yo'q. Blenderning borligi yaxshida. Baqir chaqir qilib ishlasa ham mayli. Har qanday taomni atalaga aylantirish osonda o'tfayli. Shovqin sevar bu qurilma ko'zasiga qaynatmadagi sabzavotlarni solamiz. Sho'rvasidan qo'yamiz. Blenderning tugma holini bosamiz. Blenderimiz bir o'shqirib, bir pishqirib masalliqlarni beradi ezib. Keyin oshpaz opamiz taomni oladilar kosaga suzib. Ismaloqli suyuq oshni bezash kerak bayramona qilib. Buning uchun avvaldan qaynatib pishirilgan qiltiriq makaronlar sho'rva ustiga tushish kerak yiqilib. To'rqovoq tug'ruqxonasida tug'ilgan, oyisi bedana bo'lgan tuxumlar ham kerak bizga. Ismaloqli sho'rvadan iching, holingizga xo'jayinlik qilmoqchi bo'lgan xastaliklardan voz keching. Yashang yetib yuzga. Ko'klam pallasi sizga tan sihatlikning temirini, madorning metinini tortiq qiladigan taomlarimiz ma'qul kelyaptimi? Ha desangiz, osh ishiga bo'lgan ishtahamiz ochilaveradi, g'ayratimiz oshaveradi. Bu jonim hamisha oyog'ing tap-tap etmasa, og'zing shap-shap etmaydi der edilar. O'ylab qarasam, buni qildi, katta aql bor ekan. Rostdan ham, kalish kovushni tek turg'izmay, bekor yurg'izmay, tovoniga tinim bermay, kim bilsa mehnatni farzi o'shaning qozonida pishadi-da, qarta qazi. Yo'q qornida g'ami, karmonida kami. Bo'lmaydi hech kimdan qarzi. Nima deysiz?
bahor havosi shunday. Bo'ldi yetar, uy ichida qishlama, tashqarida ishla dedi. Men ham oshpaz opamning qoshlariga borib, osh ishidan ilining desam, shart emas. Kapkir cho'michim boshqatdan ilining bo'lib qoldi. Nima deysiz? Bahor havosi shunday. Bo'ldi yetar, uy ichida qishlama, tashqarida ishla dedi. Men ham oshpaz opamning qoshlariga chopib borib, menga ham osh ishidan ilining desam, yo'q, kapkir cho'michim o'rgangan o'zimga. Qozon tovoq taxtakachim qarab turadi ko'zimga deya qizg'anyaptilar yumush. Sizga aytsam, bugungi yeguliklarimizga qo'shilayotgan ko'klam ko'katlarning qiymati aslida bo'lish kerak. Oltin, tillo, kumush. Bu haqda birozdan so'ng aytib beraman. Hozir esa Oynai Jahon minbarini yana oshpaz opamizga qaytib beraman. Pazandamiz Mavluda opa ham ko'katlarning karomatini bilarkanlar. Ko'klam ko'klarni qo'shib qatlama qilarkanlar. Mavluda opa qatlama qavatlari orasidan faqat yaproq rangli ko'klar ko'rinib turmasin deya qizil bulg'orni ham qo'shmoqchilar. Bulg'or qalampirini mushtdek mayda to'g'rab ko'katlarga aralashtirmoqchilar. Bahor chog'i har oshovqatga ko'k qo'shishni qilsangiz odat sizdadir. Sog'lik degan saodat. Qatlama qadimiy nuroniy yegulik. Momomning momosining momosi qozonda ham pishganda qatlama qat-qat. Endi xamir yoyish jarayonlarini kuzatamiz. Qilib diqqat. O'qlov turibdi g'odayib. Hozir supraga salom berib, egilib yetdi bukilib xamirni beradi yoyib. Qatlama uchun sariyog solib xamir qoriladi. Xamirning ich-ichiga sariq yog singishi uchun kerakdir vaqt. Vaqtni boy bermaslik uchun Mavluda opa avvaldan suv, un, tuz sariyog solib xamirni qilibdilar taxt. Demak, xamirimiz naqd. Ko'katlar qo'shilgan yeguliklar sog'likni soz etadi hamda og'irgina vaznni oz etadi. Bu qatlama somsa bo'lsa ham xato. Ko'katlarni chala yuvish katta xato. Yuving obdon jo'mrakdagi jalada qoldirib, keyin to'g'rang taxtakachni ko'k maysalarga to'ldirib. Xamir betiga ko'klar sochilsa, yoyilsa, ungandek bo'ladi-da, yashil maysa. Qizg'ish bulg'ori bamisoli maysa gulidir. Endi xamirni zich qilib o'raysiz. Bu ko'klam qatlamasini pishirish siridir, yo'lidir, usulidir. O'qlov qomatiga o'xshab qolgan xamirni kaltalaymiz, qilib kichik gardish. Qatlama qavatini varaq-varaq, qavat-qavat qila olish ham katta muhim ish. Chunki o'qlov jovida xamir haddan ortiq bosib yuborilsa, qatlama bo'lmaydi-da, qat-qat loychiradek bo'lib qoladi, faqat bir qavat. Shu sabab jajji zivadachilar ochiladi. Yupqa etib, asta-asta, ayab-ayab yoyasiz. Qatlama qavatlari ezilib, ko'katlari sizilib, xamir ketmaslik kerak, yirtilib. Qatlama xamir yupqa bo'lsa, pishishi bir zumda. Muammo bo'lmaydi, hazmda. Qatlamani qovurish chog'i tova tepasidan ketmang. Yegulikdan ko'z uzmang. Ha, yana bir eslatma. Qatlamani qovurish vaqti tovaga saxovat besha bo'lib yog' suzmang. Qatlamajonni tovaga termulib tikilib pishirishning sababi olov kirmaydi-da. Oshpaz pazandaning so'ziga qora qosh qo'yib qo'ymasin qatlama oyning yuziga. Ko'klam qatlamasi qaynog'ida yeyishlidir. Istasangiz yuziga suring qaymoq. Tanga sihat tilashning eng oson yo'li ko'klam ko'katlarini sevmoq, suymoq.
Qish chillasining chegarasidan o'tdingizmi? Bahorga yetdingizmi? Demak, siz emassiz keksa. Hech qisi yo'q. Qarlik qalamining oppoq bo'yog'i sochlaringizga tegsa. Ko'klam ko'katlardan tovoq-tovoq yeb olsangiz, umringiz chinor, yuzingiz anor, gavdangiz esa minor bo'ladi. Ya'ni tanangizdagi qon kamaymay, quyilmay, ivimay oqadi. Bu degani yuzingizga qizil yuguradi. Keyin barakali, mazmunli, uzoq umr kechirasiz va xastaliklar hujumida qolib, gavdangiz bukchaymaydi. Hamisha sog' salomat minoradek gerdayib turasiz. Sizga aytsam, ko'klam ko'katlari tarkibida Mendeleyev amakining jadvalida bor. Jamiki darmondorilar to'lig'icha boricha mavjuddir. Ya'ni ularning bari inson salomatligiga zarur, inson sihatiga manzurdir. Bizning dehqonlar esa insof bilan og'a inida. Qo'lidagi qadog'i, tovonidagi yorig'i, quyosh qoldirgan yuzidagi dog'iga narx qo'ymay, ko'klarni arzonga sotadi. Shu sabab hamisha bobo dehqonlarga, momo dehqonlarga cheksiz hurmatimiz, tugamas rahmatimiz bor. Pazanda opamiz endi bizni ta'mi xo'p ajoyib, pishirish jarayoni xo'p g'aroyib ko'klam qovurdog'i bilan siylamoqchilar. Bu siylovga jon deymiz. Sog'lik borasida boy bo'lay desak, sabzavotlarni non deymiz. Ko'hlikkina karam bo'linadi, faqat ikkiga. Kartoshka, sabzi, olma bex ham maydalanmaydi, faqat o'rtasidan kesiladi. Bosh og'rig'i g'oyib bo'ladi, batamon bedarak yo'qoladi. Bexi boylasak chakkaga. Bilib oldingiz-a, antiqa ko'klam qovurdog'iga ham sabzavot ham meva qo'shilar ekan. Qiziq, pichoqqa ish ko'paytirmasdan bari masalliqqa tortilar ekan, faqat bir chiziq. Pichoqning bir chizig'i butun mahsulotni ajratadi-da. Yong'oq yesak bo'yimiz cho'zilar ekan. Demak, bu chaqchuqdagi darmonlar quloqimizdan cho'zib aytar ekanda. O'xshamang pakkiga. Bilasiz, pakki pichoqning pakanasi. Tovuq go'shtini kaltaklab oshxona bolg'asining quriydigan tinkasi. Go'shtga musht tushirsak yoyiladi-da. Bu ishni amalga oshirishdan oldin go'shtni yelim xalta panasiga yashirish shart. Yo'qsa yoyilmaydi, o'yiladi-da. Bolg'achaning gavdasiga qarab kuchini hisoblamang. Baquvvatdir mushti. Pishloqli qaymoqni, maydalangan yong'oqni va xushbo'y ziravorlarni orasiga yashiradi. Tovuq go'shti. Tovuq go'shtli o'rama tayyor. Qoldi pishishi. Rejamizda bordi. Qo'y go'shti qovurg'asining ham ko'klam qovurdog'iga qo'shilishi. Faqat avval go'sht siylanadi. Ziravorlar, mitti dorivorlar bilan. Ziravorlar mitti bo'lsa ham malham borasida mahoratli. Ovqatga ilinadigan ta'mi esa behad lazzatli. Qo'y go'shti qovurg'asiga zaytun yog'i ham quyish qovurdoqning siridir. Go'shtning yumshoq bo'lib pishishi ham zaytun moyining ta'siridir. Hamma qovurdoq qatori ko'klam qovurdog'i masalliqlari ham avvaliga jazlanadi bittalab. Bari bo'ladi, yoqtalab. Tovuqli o'rama ham, qo'y go'shti qovurg'asi ham moy issig'idan oladi shira. Ziravorlar xo'p shifobaxsh, lekin qozonga tushsa yog'ini qilib qo'yishadi-da, xira. Bunday yog'dan voz kechishga shoshilmang. Ziravorlar suzib yurgan yog'ni igna teshigidek mayda darchali elakdanmi yoki dokadanmi o'tkazing. Ziravorlarni yog'dan ajratadi elak chegarasi. Ko'klam qovurdog'ining sabzavotlarini ham salga jazlang. Pishishi shart emas, ich orasi. Hali dimlanadi bir soat davomida.
Tam az qovurilib uzoq dimlansa baraka uchmaydi-da darmonidan. Yashil karamga yuqsin oz-moz jigarrang tuz. Sihatni suyuntirmaydi, taomda tantilik qilsa tuz. Tuzni oz yeganlar baxtlidir, omadlidir. Xastalanmaydi-da yuragi, buyragi, jigari. Tana a'zolarini tuz ta'mi chimchilashdan qo'rqishganda ilgari. Hozir ham tuzni ayab-ayab ishlatsak, salomatlik tilaymiz oilamizga. Bu xislatimiz ishlaydi-da, sog'liq uchun foydamizga. Ko'klam qovurdog'ining totli ta'mini, bu lazzatning ta'rifini aytib turibdi ovqatning ko'rinishi. Taom masalliqlarini og'izga solsangiz, tish tegmasdan oldin aniqdir bo'linishi. Xo'p, mazasi rohatdir. Ko'klam qovurdog'i mehmondorchilik bob ovqatdir. Siz bilan xayrlashish oldidan tillo tilaklarni ilinmoqchiman. Ko'klam kuylardek xushchaqchaqlik, ko'klam ko'katlardek ko'rkamlik tirsagingizdan tutsin. Bahor yomg'irlari dardlaringizni, gardlaringizni, g'am-alam tashvishlaringizni yuvib ketsin. Faqat kayfiyatingiz bahor havosiga o'xshamasin. Birdan chehrangizda quyosh charaqlab, birdan chaqmoq momaqaldiroq yashamasin. Yanada eng yaxshi niyatim sizga hamisha gullar atri bo'yingizdan, shudringdek pokiza xayollar o'yingizdan ketmasin. Unutmang, yoshlarda navqironlik quvvati, navqironlik shijoati, navqironlik jasorati bor. Biz sizni yaxshi ko'ramiz.